To'yiga boraman deb yangi ko'ylak tiktirganlar bormi? Yangi ko'ylak kiyib kelganlar bormi? Ey, shunaqa sizlarda ham shunaqa bo'ladimi? Men uylangandan keyin bildim, xojona ayol kishi, ey, ayol kishini aktrisaligini oldida Dilnoza Kubayeva ham hech narsa bo'lmay qolar ekan. Rostdan Gulrux, ey, siz ham hech narsa emassiz, bor-ku. Shunaqa bir narsa kerak bo'lib qoladi-ku. 260 gradusga boshqa insonga aylanib qoladi. Nima xohlasangiz tayyor. Nima desangiz tayyor, hamma narsani tayyor qilib qo'yadi. Lekin to'yiga borish kerak bo'lsa, janjal, nimadandir janjal chiqib qoladi-da, nimadir olmoqchi bo'ladi-ku, ana shunaqa qiladi. Mana masalan, yaqinda ammamning to'ylariga boraman, Temur aka yangi ko'ylak olib berasiz dedi. Men aytdim, xolangni to'yi bo'ldi bir hafta oldin, olib berdim-ku, o'shani kiyib o'rtsam, uni hamma ko'rgan deydi. Ammang to'y qilyapti, sen xolangni to'yiga kiygansan, bir-biriga to'g'ri kelmayapti-ku mehmonlar, kiyib o'rtsam yo'q deb tayoq yesa ham yangi ko'ylak olib kirib ketdi. Mana shu yerda adasda, Urgutda eridan tayoq yemagan ayol bor, bitta bo'lsa ham. Aka, siz mana. Necha yil yashagansiz? Birga yashaysizmi o'zi? Birovmati yemagansiz, necha yil bo'ldi? Bitta to'yxonaga borib Gulruxon kim eridan kaltak yegan bo'lsa, bu dunyoda, narigi dunyoda o'sha joydan gul o'sarkan desam, orqa tarafdan bittasi ha! Ha, ona tinchlikmisan? Bolajonim, boshqatdan qaytar boyagi so'zingni. Onajon, kim bu dunyoda eridan kaltak tayoq yegan bo'lsa, narigi dunyoda o'sha joydan gul o'sarmi eshitsam yana? Ha! Ha, ona desam. Ah, bolajonim. Ah, bolajonim. Bolajonim. Agar bu dunyoda tayoq yegan joydan narigi dunyoda gul o'ssa, men u dunyoda tochni bog' bo'laman. Rost. Mana erini rozi qilgan ayollarimiz albatta jannatni kaltini shu dunyoda yutib oladi. Urgutda ayollari juda bir-biriga sadoqatli, vafoli ayollar bo'ladi. Ko'z tegmasin. Men bejizga aytmadim. Yangi ko'ylak kiygan ayollar hozir qo'shiq aytiladigan paytda ana shu ko'ylaklaringizni reklama qilish imkoniyati bor sizlarda. Chiqib mazza qilib raqsga tushib olsa, vishkasi qanday chiqibdi? Ani ular bir kiyib olsin deb mazza qilib raqsga tushishlaringiz mumkin. Ushbu imkoniyatni kechamizning mezbon san'atkori albatta taqdim etadilar. Barcha aziz mehmonlarimizni, kuyov bolamizni, kursdoshlarini, qadrdonlarini raqslarga chorlab qolamiz. To'ylari muborak bo'lsin.